21 asr boshidan buyon ko'plab korporatsiya va kompaniyalar turli sabablar bilan inqirozga uchragan. Ulardan ayrimlari ishlab chiqarayotgan mahsulot o'z ahamiyatini yo'qotishi ortidan. Boshqalari esa noto'g'ri moliyaviy siyosat olib borilishi oqibatida bankrot bo'lgan. Bir paytlar Janubiy Koreyadagi yirik korporatsiyalardan biri bo'lgan Daewoo ham pullarni oqilona ishlatmaslik ortidan inqirozga uchragan. Daewoo brendi bilan uy ro'zg'or buyumlaridan tortib, barcha turdagi avtomobillar, hatto kemalar ishlab chiqargan va dunyo bo'ylab sotgan kompaniya nomi bugun tarixda qoldi. Daewoo ko'p tarmoqli kompaniya bo'lib, 1967-yilda Daewoo Industrial nomi bilan tashkil etilgan. İlk bor qurilish sohasida ish boshlagan kompaniya, keyinchalik tarmoqlar sonini ko'paytiradi va maishiy texnikalardan tortib, turli avtomobillargacha ishlab chiqara boshlaydi. Masalan, Daewoo Electronics da uy ro'zg'or buyumlari, Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering da turli kemalar, Daewoo Motor da yengil avtomobillar, Daewoo Power Products da avtobus va yuk mashinalari, qishloq xo'jaligi texnikalari, Daewoo Textile Co Ltd da to'qimachilik tarmog'i uchun uskunalar ishlab chiqarilgan. Kompaniyaning turli bo'limlari tashkil etilar ekan, ular Daewoo Group moliya ishlab chiqarish guruhiga birlashtiriladi. Daewoo Group tashkil etilgan vaqtda uning avtomobil sozlik bo'limi yo'q edi. 1982-yilda Daewoo Group Koreyaning Saihan Motors kompaniyasini sotib oladi va 83-yil yanvar oyida uning nomini Daewoo Motor Co deb o'zgartiradi. Daewoo Motor Co AQShning General Motors konserni bilan hamkorlikda Saihan Motorsning barcha modellarini Daewoo brendi ostida ishlab chiqara boshlaydi. Masalan, Maybach modeli Maybach Na deb qayta nomlandi. Shuningdek, Royal nomi ostida ishlab chiqarilgan modellar saqlanib qolinadi. 80-yillar boshida ularning yoniga Royal XQ, Royal Duke, Royal Prince va Royal Salon Super modellarini qo'shadi. 89-yilda kompaniya Daewoo Imperial modelini ishlab chiqara boshlaydi. Bu model ancha hashamatli bo'lib, uning uslubi biroz avval ishlab chiqarilgan Chrysler Imperial va New Yorker modellariga o'xshash edi. Daewoo o'zining ilk modelini 86-yilda ishlab chiqaradi. Bu Daewoo Le Mans avtomobili edi. Bu model General Motors konserni tarkibida bo'lgan nemislarning Opel kompaniyasi ishlab chiqargan Opel Kadett avtomobildan andoza olingan holda ishlab chiqarilgandi. Daewoo Le Mans tashqi bozorda ancha xaridorgir bo'lib, u jahon bozorida turli nomlar bilan sotilgan. 87-yilda Daewoo Espero modelini ishlab chiqaradi. Bu avtomobil keyinchalik juda ommalashadi. 91-yilda Daewoo Heavy Industries tomonidan loyihalashtirilgan ixcham avtomobil Daewoo Tico chiqarila boshlanadi. Kompaniya hanuzgacha ishlab chiqarilayotgan Damas minivani va Labo mini pikapini 81-yildan ishlab chiqara boshlagan. Har ikkala modelning ishlab chiqarish huquqi Yaponiyaning Suzuki kompaniyasidan sotib olingan. 80-yillar oxiri 90-yillar boshida kompaniya Royal Series modeldagi ikkita avtomobilni yanada mukammal ko'rinishga keltiradi va ularni Daewoo Prince va Daewoo Super Salon nomlari bilan chiqara boshlaydi. 92-yilda General Motors bilan tuzilgan qo'shma korxona yopiladi va Daewoo Motor mustaqil kompaniyaga aylanadi. O'sha paytda kompaniya Janubiy Koreyada avtomobil ishlab chiqarish bo'yicha Hyundai'dan so'ng 2-chi o'rinda. Yirikligi bo'yicha LG va Samsung kompaniyalaridan so'ng 3-chi o'rinda bo'lgan. SSSR tarqab ketgandan keyin Daewoo Motor 1992-yildan boshlab Sharqiy Yevropadagi va ayrim sobiq ittifoq respublikalaridagi katta miqdorda investitsiya kiritib, o'z korxonalarini ocha boshlaydi. 94-yilda Daewoo Motor Ruminiyadagi Craiova kompaniyasini sotib oladi va u yerda Romanian Daewoo Motor kompaniyasini tashkil etadi. Keyinchalik uning nomi Daewoo Avtomobil Romania deb o'zgartiriladi. Ruminiyadagi zavoddan asosan ichki bozor uchun Daewoo Cielo, Nexia'ning yana bir nomi, keyinroq Daewoo Matiz va Daewoo Nubira ishlab chiqarilgan. 2007-yilda Daewoo Group moliyaviy inqiroz ortidan Daewoo Avtomobil Romania'ni Ford kompaniyasiga sotadi. Amerikaliklar uning nomini Ford Romania deb o'zgartirishadi. 95-yilda Daewoo Motor Polshada Daewoo Motor Polska qo'shma korxonasini tashkil etadi va u yerda Daewoo Matiz ishlab chiqara boshlaydi. Keyinchalik bu qo'shma korxonadagi ulush ham arzon garovga sotib yuboriladi.
98 yılda DEO Motor Chexiyaning Avia avtomobil sozlik kompaniyasini sotib oladi. Kompaniya u yerda Lublin furgoni va yangi rusumdagi Avia D6090 kichik o'lchamdagi yuk avtomobillarini ishlab chiqara boshlaydi. Keyinchalik 2006 yılda bu kompaniya ham Hindistonning Ashok Leyland kompaniyasiga sotiladi. Hindlar uning nomini Avia Ashok Leyland Motors Company deb o'zgartirishadi. 98 yılda DEO Motor Rossiyaning Taganrog shahrida avtomobillarni yig'uv korxonasini ishga tushiradi. Bu yerda asosan DEO Lanos, DEO Nubira va DEO Leganza modellari yig'iladi. O'sha yillarda DEO Leganza Rossiyada ommabop avtomobillardan biriga aylanadi. 1993 yılda DEO Motor Ozavta sanoat bilan O'zbekistonda yengil avtomobillar ishlab chiqaruvchi kompaniya ochish bo'yicha kelishuv imzolaydi. UzDEO Auto deb nomlangan qo'shma korxona Andijon viloyatining Asaka tumanida sobiq traktor tirkamalari ishlab chiqaruvchi korxona o'rnida tashkil etiladi. 1996 yılda qo'shma korxona konveyerdan 3 turdagi DEO Tico, DEO Damas va DEO Nexia mashinalari chiqarila boshlanadi. Keyinchalik ular yoniga DEO Matiz va DEO Lacetti qo'shiladi. 2005 yılda UzDEO Auto qo'shma korxonadagi koreyslarning ulushini sotib oladi. AQShning General Motors kompaniyasi bilan hamkorlik qila boshlaydi. 2008 yılda O'zavta sanoat General Motors kompaniyasi bilan yangi qo'shma korxona tashkil etadi. Yangi qo'shma korxona GM Uzbekistan deb nomlanadi. Shundan so'ng GM Uzbekistan ichki bozorda sotiladigan avtomobillarni Chevrolet brendi ostida, xorijga eksport qilinadigan avtomobillarni DEO brendi ostida ishlab chiqara boshlaydi. 2007 yılda qo'shma korxona Toshkentdagi sobiq Chikalov nomidagi aviatsiya ishlab chiqarish birlashmasi o'rnida yig'uv korxonasini tashkil etadi va u yerda Chevrolet Captiva, Chevrolet Tacoma va Chevrolet Epica. 2012 yildan Chevrolet Malibu avtomobillarini ishlab chiqarishni boshlaydi. Shuningdek, Chevrolet Nexia va Chevrolet Lacetti avtomobillarining yangilangan modellari hamda Chevrolet Spark va Chevrolet Cobalt ishlab chiqarila boshlanadi. 2014 yılda Xorazm viloyatida yangi korxona tashkil etilgan va u yerda asosan Damas va Labo ishlab chiqariladi. Orada bir muddat O'zbekistonda ishlab chiqarilgan bir necha model Ravon brendi ostida ishlab chiqarildi. Jumladan Spark Ravon R2, yangilangan Nexia Ravon R3, Cobalt esa Ravon R4 nomlari bilan sotuvga chiqariladi. Keyinchalik qo'shma korxonaning barcha ulushi O'zbekiston tomonidan sotib olinadi va kompaniya nomi O'zavto Motors deb o'zgartiriladi. Kompaniya hozir ham shu nom ostida faoliyat ko'rsatmoqda. Bir 1995 yilga kelib DEO Motor tomonidan ishlab chiqarilgan avtomobillar dunyoning 100 dan oshiq davlatlarida sotilar, kompaniyaning aylanma mablag'lari va sof foydasi to'xtovsiz oshib borardi. O'sha paytda Osiyo, Afrika, Markaziy Amerika va Latin Amerikasidan tashqari DEO brendi ostida ishlab chiqarilgan avtomobillar hatto Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanada hamda Yevropa davlatlarida ham muvaffaqiyat bilan sotiladi. Jumladan DEO Estero va DEO Cielo Britaniyada yaxshi sotiladi. Hatto 96 yilda DEO Motor Britaniyada 20 ming dona avtomobil sotadi va yangi avtomobillar savdosida birinchi o'rinni egallaydi. 97 yılda kompaniya Yevropa bozoriga DEO Lanos, DEO Nubira va DEO Leganza modellarini ham yetkazib bera boshlaydi. 1998 yılda shahar sharoiti uchun chiqarilgan DEO Matiz Yevropa bozorida paydo bo'ladi va tez orada shahar aholisining sevimli mashinasiga aylanadi. Masalan, DEO Matiz Italiyada 98-99 2000-yil yillarda yil avtomobili deb topiladi. Umuman olganda DEO Motor bankrot bo'lguncha dunyoning ko'plab mamlakatlariga o'z avtomobillarini yetkazib berdi. Bir 1998 yilda Osiyoda moliyaviy inqiroz boshlanadi. Ana shunday vaziyatda DEO Group kompaniyasi rahbarlari uzoqni ko'ra olmaydi va aylanma mablag'larini bebilisga ishlatishda davom etadi. 98 yılda Koreyaning Samsung va LG kompaniyalari iqtisodiy inqirozni chetlab o'tish uchun ishlab chiqarishni qisqartirayotgan va mablag' tejayotgan paytda DEO Group dunyo bo'ylab 14 ta yangi qo'shma korxona va 275 ta filial ochadi. Jumladan 98 yılda Ukrainadagi ZAZ zavodini va og'ir moliyaviy ahvolga tushgan Koreyaning yana bir avtomobil sozlik kompaniyasi SsangYong Motor'ni sotib oladi. Biroq oradan ko'p o'tmay 99 yılda DEO Group ham moliyaviy qiyinchiliklarga duch keladi va bankrot bo'lish yoqasiga kelib qoladi. Shundan so'ng kompaniya prezidenti Kim Ujun Fransiyaga qochib ketadi. U 43,5 milliard dollarni o'zlashtirganlikda ayblanadi.
Keyinchalik u Koreyaga qaytadi va kompaniyaning boshqa mutasaddilari bilan birga aybdor deb topilib, jazolanadi. Kompaniya 2000-yilda Ssangyong Motor'ni sotib yuboradi. Biroq bu ham kompaniyani og'ir vaziyatdan chiqara olmaydi. Shundan so'ng Daewoo Motor sotuvga qo'yiladi. Unga Daimler Chrysler tarkibida bo'lgan Hyundai, Ford Motor Company va General Motors hamda Fiat kompaniyasidan iborat alyans xaridor bo'ladi. 2002-yilda General Motors konserni Daewoo Motor'ni 1 milliard 200 million dollar evaziga sotib oladi. 2003-yilda General Motors Daewoo brendining obro'si tushib ketdi degan xulosaga keladi va uning barcha modellarini Chevrolet brendiga o'tkazib yuboradi. Biroq General Motors Ruminiya, Polsha, O'zbekiston, Ukraina, Misr, Koreya va Vietnamda Daewoo nomi mashhurligini inobatga oladi. Ulardagi qo'shma korxonalarda Daewoo brendi bilan avtomobillar chiqarishda davom etadi. Jumladan Daewoo Avtomobil Ruminiya hamda Daewoo Motor Polska 2008-yilgacha, Vietnam Daewoo Motor va Koreyaning o'zida joylashgan GM Daewoo 2011-yilgacha, Avtozaz va Daewoo Motor Egypt 2012-yilgacha, GM O'zbekiston 2015-yilgacha Daewoo brendi ostida avtomobillar chiqarishda davom etadi. Daewoo Motor'ning sotilishi ham Daewoo Group'ning moliyaviy inqirozdan omon chiqib ketishi uchun yetarli bo'lmaydi. O'sha paytda Koreyada eng yirik ikkinchi kompaniya bo'lib turgan Daewoo Group 80 milliard dollar kamomad bilan bankrot bo'ladi va uning boshqa bo'limlari ham sotilib ketadi. Shu tariqa 1990-yillar oxirida Janubiy Koreyada avtomobilsozlik bo'yicha Hyundai'dan so'ng ikkinchi, yirikligi bo'yicha LG va Samsung'dan so'ng 3-chi o'rinda bo'lgan, uy-ro'zg'or buyumlardan tortib yirik kemalargacha ishlab chiqargan Daewoo Group kompaniyasi bankrot bo'lib tarixda qolib ketadi. We'll be right back.